Ichasizmi siz hali deyapti. Ora orada bir ichib qo'yamiz to'y poylarda. Hazillashyapman, hazillashyapman. Bo'ldi. Ular bir xatoni deb mendan kechishdi. Siz minglab xatolar bilan sevdingiz, ona. Pulim qolmaganda mendan kechishdi. Qayerdan o'qiyapsan uni? Ziragingiz sotib berdingiz, ona. Qayerdan o'qiyapsan uni? Yo'q, endi kelishsa ham qaytib qabul qilmasman. O'sha kunlar qoldingiz yolg'iz yagona. Endi esa go'zal kiyimlar kiyin. Ziragingiz qayta olib kelaylik, ona. Qachon? Hammani onasi o'ziga chiroyli bo'lsa kerak, aya. Nima deb o'ylaysiz? Meni onam Xunuk xotinda o'zi yo'q, hamma chiroyli. Hamma ayol chiroyli bo'ladi. Yo'q, hammani onasi o'ziga chiroyli ko'rinsa kerak. Siz qarang, dunyodagi Eng kuchli xunuk shumka. Красавица. Shipirgida uchaydigan. Yo'q, endi men shipirgida uchadi. Vafodorim mani, ilk bahorim mani, fasling qo'msab giryon yuragim, faslingga to'ymoq tilagim.